ular Qashqadaryoni ichki ishlari bilan yo hokimiyati bilan kelishib olganmi? Ularga nima uchun qonuniy chora ko'rilmaydi? Musofirda ishlab yurgan aka-ukalarimizni azob negraga jalb qilib, ularni ishlagan pullarini aldov yo'llari bilan ular o'zlarini manfaati yo'lida o'zlashtirib olyapti. Men iltimos qilaman, mana shu videomizni kengroq tarqatinglar. Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovga, bosh prokuror Ne'matulloh Yo'ldoshovga yetib borsin. Bunga be'tibor bo'lmasligimiz kerak. Ertangi yoshlar kelajak nima bo'ladi? Qumorboz bo'ladimi? O'zbekistonda qumorboz bosib ketadimi? Habibrat kanali. Haqiqat uchun birga kurashamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimda Habibrat kanali admini. Bugungi murojaatimiz Ichki ishlar bosh vaziri Po'lat Bobojonovga, bosh prokuror Ne'matulloh Yo'ldoshovga. Bu murojaat qilishimizdan maqsad hozirgi kunda Qashqadaryo viloyati. Shunga Qashqadaryoda ko'proq, juda ko'proq mana shu narsa ro'zg'irish degan o'yin, cherz internet tarmoq orqali xalta aldayapti. Butun Rossiya davlatida yo boshqa davlatlarda musofirda ishlab yurgan aka-ukalarimizni azob negraga jalb qilib, ularni ishlagan pullarini aldov yo'llari bilan ular o'zlarini manfaati yo'lida o'zlashtirib olyapti. Men iltimos qilaman, mana shu videomizni kengroq tarqatinglar. Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovga, bosh prokuror Ne'matulloh Yo'ldoshovga yetib borsin. Hammalaringiz mana shuni to'liq eshitinglar. Mana qancha jabrlanayotgan bolalarni biz guvohi bo'lyapmiz. Yillab ishlagan pullarini ota-onasiga, oilasiga jo'natmay, mana shu rozg'irish qilayotgan hamma, mana shu rozg'irish qilayotgan ayrim blogerlar xalta aldab, mana shu yurtda O'zbekistonda har bir qishloqlariga mashinalarni olib borib, yana bitta narsada O'zbekiston Respublikasini xalqini, ayollarini, farzandlarini, odamlarini gadoyda ko'rsatib, mashinalarni olib turib, butun internetda tarqatib, butun jahonga ham sharmanda qilyapti. Mana bu yerda kodeksda yozib qo'yibdi-da. Sizlar o'zlaringiz muhokama qilinglar. Nima uchun bu kodeks ishlamayapti O'zbekistonda? Nima uchun mana Qashqadaryoda vabshe qumorxona ko'payib ketdi, Qoraqalpog'istonda, mana Xorazmda, mana shu narsalar bo'lyapti. Ayrim yana boshqa viloyatlarda bo'layotgan bo'lishi mumkin, munchalik rivojlanmadi. Bular Qashqadaryoni ichki ishlari bilan yo hokimiyati bilan kelishib olganmi? Bularga nima uchun qonuniy chora ko'rilmaydi? Qancha yuzlab aka-ukalarimiz mana bu yerda Rossiyada, boshqa davlatlarda mana shu azart negraga o'rganib qo'ygan. Ularni hozirgi o'sib kelayotgan yoshlarda miniyasi faqat qumor bo'lib qolgan. Rozig'irish bo'lib qolgan. Topgan pulini tigadi. Ota-onasi bechora O'zbekistonda kutib o'tiribdi, o'lim qachon pul jo'natadi ekan deb. Bular aldov yo'li bilan xalq pulini olyapti. Nima uchun bunga ichki ishlar vaziri ham, yo bo'lmasa bosh prokuror ham Ne'matulloh Yo'ldoshov, bular befarq yo ko'rmayapsizlarmi? Mana shu internetda har doim mana shu narsa tarqab, bular hamma xalqni mashina o'ptiribdi. Mashinaga ta'zim qildiribdi. Ayollarimizni internetda chiqarib sharmanda qilyapti. Mana 191-yil moddasida qumor va tavakkalchilikka asoslangan boshqa o'yinlardan qonunga xilof ravishda ishtirok etish, ana shu o'yinlar buyumlarini, shuningdek o'yinga tikilgan hamda o'yindagi yutuq bo'lgan pullar, ashyolar va boshqa qimmatbaho buyumlarni musodara qilib, bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravaridan 5 baravarigacha miqdorda jarima solinishiga sabab bo'lishi xuddi shunday huquqbuzarlikni ma'muriy jazo chorasi qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takror sodir etish yoxud voyaga yetmagan shaxsni qumorga va tavakkalchilikka asoslangan boshqa o'yinlarga ishtirok etishga jalb qilish. Endi qaranglar. Yoshlarni azart negraga jalb qilyapti, qishloqlarga olib borib, mashinada olib borib beryapti-da, jalb qilyapti.
Mana shu kodeksda ko'rsatilgan. 1 yil davomida takroriy deyilyapti. Bular bor-ku, 2 yildan beri qilib yotdi. Bu qayta-qayta qilib yotdi. Endi bilmadim endi bular pul kirgizyapti desalaring, bu xaltal deyapti. Serona O'zbekiston fuqarolari mana shu pulini chelis balkim mana shu qimorvozlar orqasi ham orqali emas, o'zlari ham jo'natadi. Hozir ota-onasiga pul jo'natmay qo'ydi. Shuni sezyapsizlarmi? Qancha yoshlar bu yerda mana shu qumor o'ynab, yillab pulini tiktirib qo'yib, mana shu shokka tushib qolgandan qanday ishlarga qo'l urib yuboryapti? Sizlarga bormayaptimi? Sizni fuqarangiz mana shunaqa shunaqa yoshlar mana nima deydi? Narkotik bilan, o'g'irlik bilan, shu bir-birini pichoqlab, mana shunday narsalar bilan oxirgi pallalarda ko'p mana shu narsalar bo'layotgan sizlarga yetib bormayaptimi? Mana qaranglar-da, mana O'zbekistonning fuqarolari hozir oxirgi yillar, mana shu oxirgi 2 yil ichida Rossiyada ko'p qonun buzib qo'yayapti. Rossiyada lekin imkoniyatlar berib qo'yibdi Rossiyada. Bemalol ishlasa bo'ladi, bemalol kelyapti, yosh fikr, sog'lom fikrli bolalar kelyapti-da, ishlayapti-dagini YouTube orqali o'zlariga jalb qilayotgan ayrim blogerlar, mana shu masalan misol qilib aytadigan bo'lsak, Qashqadaryoda hozir juda ko'payib ketdi. Masalan, Suroj Xobizni misol qiladigan bo'lsak, juda ko'p bolalarni azart nigraga jalb qilyapti. O'ynanglar, biletimizdan olinglar deb xayriyani, masalan bitta uy quryapman deyapti-da, hokimiyatni muttaham qilib qo'yayapti Qashqadaryoni. Qashqadaryoni ichki ishlari qayerga qarayapti? Mana shuning uchun bular qaramayapti ekan. Sizlarga iltimos qilaman, bosh prokuror Ne'matulla Yo'ldoshev, hozirgi kunda Rossiyada ko'p yoshlar aldanib qolyapti, bularni nayrangga uchrab qolyapti. Bunga befarq bo'lmay, bularni bir nazorat qilib, Qashqadaryoni bir tekshirishingizni iltimos qilaman. Chunki deganda meni shubham bor, meni shubham bor, bu yerda bular kelishib olgan. Kelishib olgan kimdidir, kimdidir bular orqa qilib bemalol internetda yoshlarni internetda azart nigraga jalb qilyapti. Bunga bee'tibor bo'lmasligimiz kerak. Ertangi yoshlar kelajak nima bo'ladi? Qimorvoz bo'ladimi? O'zbekistonda qimorvoz bosib ketadimi? Iminni mana shuni tekshirib ko'ringlar. Hozir O'zbekistonda qumor o'yini juda rivojlanib ketdi. Juddadan ko'payib ketdi. Bular o'zini manfaati yo'lida. Bir 2 yil oldin bu mana shu qumor o'ynatayotgan bolalarni nimasi bordi? Hozirgi kunda nimasi bor? Hamma xalqni aldab turib shuncha pulni olyapti-ku bular. Bularni nomiga kelayotgan pulni tekshiradigan ichki ishlar yo'qmi? O'yinlarga ishtirok etish, jalb qilish, u jalb qilyapti. Ana shu o'yinlar buyumlarni, shuningdek o'yinga tikilgan hamda o'yindagi yutuq bo'lgan pullar, ashyolar va boshqa qimmatbaho buyumlarni musodara qilib, bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravaridan 10 baravarigacha miqdorda jarima solinishiga sabab bo'lishi belgilab berilgan. Lekin belgilab berilgan, bu ishlamayapti, bu Qashqadaryoda ishlamayapti. Belgilab berilgan. Bemalol bular xaltal deb yotdi. Mana shu Rossiyada hozir hamma mana shu azart nigraga o'rganib qolgan, ko'p bolalar o'rganib qolgan yoshlar. Bular yoshlarni fikrini buzyapti. Bizni yoshlarimiz ishlab chiqarish, yo bo'lmasa rivojlantirish, biznes, mana shunaqa narsalar bilan shug'ullanish kerak deb o'ylayman. Lekin hozirgi kunda qumorga berilib ketdi yoshlar. Dalshi qumor o'yinlarini tashkil etish va o'tkazish faoliyatini davlat tomonidan tartibga solishni takomillashtirish, noqonuniy qumor o'yinlarini tashkil etishga hamda ularga o'smirlar va yoshlarni jalb etishga ko'maklashuvchi shart-sharoitlarga barham berish, qumor biznesini rivojlanishi salbiy oqibatlarini oldini olish, noqonuniy qumor o'yinlarini tashkilotchilar va qatnashchilarning javobgarligi kuchaytirish masalalari bugungi kunda dolzarb masala hisoblanadi. Ana shu yozilgan palla shu dolzarb masala hisoblangan bo'lishi mumkin. Hozir dolzarb masala hisoblanmayapti. Dolzarb masala faqat qumor o'ynatish bo'lyapti. Hech kim qaramayapti bunga. Ichki ishlar ham qaramayapti, prokuratura ham qaramayapti, hokimiyat vakillari ham qaramayapti, naborot bularni qo'llayapti. Qashqadaryoda mana shu narsa bo'layotganini hamma guvohi, shu o'rinda men ham
Hech kim mana shu Qashqadaryoda kechasi bilan qumor o'ynatayotgan, cheriz internet orqali odamlarni fikrini buzayotgan ayrim blogerlarga hech qanaqa jazo qo'llanilmayapti. Vaholanki mana qanaqadir poralar bilan ushlayotgan blogerlar ham to'g'ri bor, yo'q emas. Ularni qilayotgan xatosi ayrim hollarda uyushtirilib turib qamalayapti deb bu xalqni fikri mana shunaqa bo'lyapti. Lekin mana bunaqa xalqni minglab odamlarni musofirda yurgan akukalarimizni aldayotgan qumorvoz mana shu blogerlarga nima uchun qonuniy chora ko'rilmaydi? Yo buni har doim biz prezidentimizga murojaat qilishimiz kerakmi? Ichki ishlar prokuratura ishlamaydimi? Yo bularga ruxsat berib qo'yibdimi? Yo bular yo qanaqadir pullar bilan yo qanaqadir narsalar bilan Qashqadaryoni hokimiyatini yo bo'lmasa prokuratura ichki ishlarini muttaham qilib qo'yibdimi? Bu savollarga kim javob beradi? Dalshi men yana o'qib beraman. Jinoyat kodeksining 278-chi moddasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2007 yil 28 martdagi qumor o'yinlarini tashkil etish va o'tkazish bilan bog'liq noqonuniy faoliyatning oldini olish chora-tadbirlari to'g'risidagi PX 608 sonli qarori va Vazirlar Mahkamasining 2007 yil 16 avgustdagi qumor o'yinlarini tashkil etish va o'tkazishni yanada tartibga solish chora-tadbirlarini to'g'risida 176 sonli qarorida qumor o'yinlarini tashkil etish va o'tkazish milliy bilan bog'liq noqonuniy faoliyatlarga chek qo'yish hamda javobgarlik kuchaytirish belgilangan. Ana shu vaqtda belgilangan. Hozir kunda ishlamay qolganmi? Faqat shu yozilib qolib ketganmi? Hozir bemalol mana shularga ruxsat berib qo'ydimi? Men mana shularga men javob kutamanda. Mana shularga ichki ishlar nima uchun yo bo'lmasa prokuratura nima uchun shular bilan shug'ullanmayapti? Yo Siroj Xopizni yo Otashni yo boshqasini kakbolojni borib tekshirmayapsizlar. Bularni tekshirish kerak. Xalqni aldayapti bular. Xalqni aldayotgani ko'p internet tarmoqlarida ko'rsatilgan bo'lsa-da, Qashqadaryoni ichki ishlari yo bo'lmasa hokimiyat vakillari prokuraturasi umuman befarq bo'lib, umuman beparvolik qilib qaramayapti. Qaraganda mana shular bilan so'roq qilardi. Mana shularni biz ko'rardik. Mana shuni biz umuman ko'rmayapmiz. Ko'p xalqlarni aldab yuribdi bular. Internet tarmoq orqali ko'p xalqni uyquryapman, zamaska qilyapman, bir nimalar qilyapman deb xalqni aldayapti. Yana darsni o'qiyman. Jinoyat kodeksining 278-chi moddasida qumor va tavakkalchilik asosida boshqa o'yinlarni qonunga xilof ravishda tashkil etish yoki o'tkazish, shu jumladan ana shunday o'yinlar uchun qumorxonalar tashkil etish yoki ularni saqlash 7 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolandi. Mana shu 278-chi moddasida ko'rsatilgan narsa bular uyini yoki qandaydir bir domdan kvartira qilib, mana shuni shu xonalarni qumorvoz, qumorxona qilib ochib olgan. Cheriz internet orqali xalqni aldayapti. O'zini manfaati yo'lida qumor o'ynatish uchun ana shu xonalarini tekshirishlaringizni iltimos qilaman. Xaltachalari bor bularda. Raqamlar qilingan, mana shu raqamlar qilib tayyorlangan, bu qumor o'tkazish uchun sharoit qilingan ana shu yerda. Ana shu narsa mana bu 278-chi moddada ko'rsatilgan bo'lsa, bularga qonuniy chora ko'riladimi, yo'qmi? Bunga Qashqadaryoni yana aytaman, ichki ishlari ham, prokuraturasi ham befarq bo'lyapti. Ne'matullo Yo'ldoshov, iltimos qilamiz sizdan mana shuni o'z nazoratingizga olishingizni. Bu yerdagi yoshlar ko'p aldanib qolishini men xohlamagan holda O'zbekiston Respublikasining fuqarosi bo'lganim uchun men shu murojaatni olib chiqyapman sizlarga. Dalshi. O'sha harakatlar abandi takroran yoki xavfli risk-divist tomonidan sodir etilgan bo'lsa, takror yillar mobaynida bular xalq aldab kelyapti. Bu mana shu katras mana shu narsa ko'rsatilgan. Bebandi uyushgan guruh tomonidan yoki uning manfaatlarini ko'zlab. Qanishni uyushgan guruh tomonidan o'zlarini komandasi bor bo'lardi. 4 ta, 5 ta hammasi birigib turib, mana shu narsani uyushtirib turib qilyapti.
uyuşturup durup birgalikte halkı çetelde yürgen akıllarımızda aldı yaptı. 7 yıldan 10 yıl geçe azadlıktan mahrum kılıç bilen cazolanışı, boyaga yetmegen şahsını kumar ve tevakkalçilikke asaslengen başka oyunlarga celp kılıç, şunday hareketler üçün mamuri caza kullanılgenden kiyin sadır etilgen bu ise bazavi hisoblash muhtarının 25 baravariden 50 baravari geçe muhtarda carime yoki 300 saat geçe majburi jamoat ishlari yoxud 2 yilgacha axloq tuzatish ishlari bilan jazolanishi belgilab berilgan deb aytilgan. Men o'ylaymanki, ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov, bosh prokuror Ne'matulla Yo'ldoshev bu murojaatga befarq qaramaydi, ko'rib chiqadi. Mana bu qumorxonalarni qumorbozlarga qonuniy chora ko'radi degan umiddaman. Hammalaringizga e'tibor uchun rahmat. Iltimos qilaman yurtdoshlar, bu videoga befarq bo'lmanglar, kengroq tarqatinglar fikrlaringizni, so'kilmagan holda kommentariyada qoldiringlar. Mana shu ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov, bosh prokurorimiz Ne'matulla Yo'ldoshevga yetib borishiga yordam qilasizlar degan umiddaman. Ertaga sizni yo bizni, boshqalarni farzandi ham mana shu qumor o'yinlariga, bularni aldov o'yinlariga aldanib qolishi mumkin. Bu o'tkinchi dunyoda biz yurtimiz uchun birgalikda birgib turib mana shu qumorvozlarni, poraxo'rlarni yo'q qilmasak davlatimiz rivojlanmaydi. E'tibor uchun rahmat. Videoni kengroq tarqating.